Diqqat bilan tinglaymiz. Marhamat. Bu dunyoda izi qolar bir odamga o'xshagim keladi. Agar yetsa eplashga umr, otamga o'xshagim keladi. Borligini ezgulik tutgan, o'zgadan ham ezgulik kutgan, o'zga deb o'zligin unutgan otamga o'xshagim keladi. Mayli, mayli, ba'zan bo'lay g'amnok, ba'zan g'amgin, ba'zan yoqam chok. Bo'lmoq uchun mudom vijdon pok, otamga o'xshagim keladi. Bizlar loy degan bir matodan, hali bo'lmas mutlaq xatodan, meros his bu yetti otadan, otamga o'xshagim keladi. Ota pandin bilsak gar dori, har bir so'zi muqarrar dori, zamon sobirlarin sardori, otamga o'xshagim keladi. Yo'q, yo'q, o'zga gap bitgan ta'birda, sazo bor bu yetgan jabrda, sabri sevgi so'zu sabrda, otamga o'xshagim keladi.